Xotining namuncha ko'p cho'miladi. Ermakka cho'miladimi? Endi terlaydi, cho'miladi. Qadamini o'ylab qo'ysin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib Cho'milayotgan bo'lsam 2 paqir suvga cho'milayapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Menga qarang, yo meni tanlang, yo onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, sen akangga o'xshab xotin qilib bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga naqllena o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba. Menga qarang. Akangiz xotin qilib bo'lsa zo'r-ku. Zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq uyinamizga oling. Ana makaronkali o'g'liz bor-ku, sizda aqotizga zahar solib, o'ldirib, uyda o'zini nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacha aytib eshitdim. Voy noshkurlar-ey. Men ana katta ho'kizi bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Anetta enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Undan ko'ra lalaku tagligidan kiydiringlar. Ertalabgacha mazza qilib uxlayman. Namlik tushaydi. Allergiyam chaqirmaydi ona. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ana ukangiz, amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni? Yes. Da. To'yxonani to'ldirib, suymagan suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymagan suydirib, boshqa Hey artist, o'chir. Selektorga kirishim kerak. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qo'y o'zi nima shug'ullar-kan? Davlat ishda ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. boshqa qilmoqdirib, o'ynasham o'yna. Bitta turqizni ko'ray. Abdizni deng. Ya xulikcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Srochni ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada dejurstvo ekanman, bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi dejurствоni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami. Ona duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlatning ishida indamang. Yo'ling bexat. Ey xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29chi aka? Bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar, Nukusga. Ohangaronga. Uylanmas ekan, andamga. Artist vaqti bor-da, aya. Lekin mana uni vaqti yo'q umuman. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Hozir boraman. Xo'p qiling. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobius edi. Yangi orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VPN edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VPN edi. Meni orzularimchi. Menim VPN-ku. Bolam, to'yingga 1 yil bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Yangilik qayerda bo'ladi? Mana gargameningiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yerda ham o'tiribman. Ne хочу. Şeker kollaringdan şerbet içermen. Hurmatli podpishchilar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zida? Men erim bilan ajrashdim. Nima bo'ldi? Kamila Lola ajrashibdi dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu.
Bekor bo'pti-da. Like bos, padishka qiyin. Voy, mana 10 marta like bosaman Lola. Voy jonkalarim, qo'chqorlarim, ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, pamoyman. Xotin. Papam. Ko'k piyoz bilan petrushka olib keling, chizni qo'shib salat. Boring nari qarab gapiring, og'zingizdan chiziq hidi keladi bir. Shipshingiz yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukr qil, menga qara. Nimangizga shukr qilaman? Tirik o'zi ko'ti yamoqku. Qizlar ajrashgandan keyin shunaqa aktyor bomba bo'lib ketdi. Ana ho'kiz bilan yashaganimda 3 ta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30 ta odam ko'rib o'tdi. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammi-kana? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul ahvatim ham ko'tarilmaydi. Oy! Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashgandan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Xotin? Popolarimni yuvmabsiz-ku? Nima deyapman? Parashok yo'q-ku. Mana bari parashok olib kelganman-ku. Nima qiladi u? Bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketkizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashiyosida qilingan xotin. Hamma hozir reklama qilyapti-ku. Appini qaramani, xunukligini. O'zingiz tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, kumkuk suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Nimadir Lola? Kim eding Lola? Qani Lola. Ana blogerman, yeridan ajrashgan. Ayni qo'yaverasiz. Seni videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on ishonaverasan, pokazoxonchun edi u. Dadasi! Ya tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? Siz ana ko'mko'k suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Men Lologa ishonib, aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutib ketsa ham yaxshi ko'raveraman, yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallaringizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha. Nastroyga don qurish kerak. Bo'ldi quramiz, biz ustalar bo'llar, любой narsa quramiz. Bu shayfani oldiga aptekani biz qurgan. Menga qara, o'zi don qurishga puling bormi? Odamlar pulni yig'amiz, o'zini puliga qurib beramiz-da. Ko'pchilik shuna qilyapti-ku o'zi. Ya, to'g'ri lekin. Menga qara. Don qura olamizmi o'zi? Ha, molxona qurganmiz-ku. Dom ham molxonada qurilyapti-ku. Raqsi. Sen nima qilyapsan? Ganduras? Ko'yayapman. Tuprog'i menga tushyapti-ku. Nima qilay unda men hozir? Bu yoqdan kovla. Bu yoqdan kovlash kerak. Ha, bor. Ha? Endi saniki meniki tushyapti-ku. Haqiqatan, 50 chaylik kalla ishlamayapti. Damaydi. Uy qachon bitadi? Mana katlavanchlar bo'lyapti hozir. Uylang'oti nima? Oting nima edi? Tavakkal. Tavakkal Gardon. Tavakkal Gardon? Zilzilaga kim bilamaydimi? Конечно, 9 ballgacha chidaydi. Menga qara. Shu zilzila biladi-ku, o'shani balni kim qo'yadi? Hakamlar hayat qo'yadi. Ravshan Ermatov ham qo'yadimi? U ham hakam-ku. Men qayerdan bilaman? Toshkentga faqat 4 qo'yadi-da, 5-6 qo'ysa bo'lmaydimi? Chiroyli-ku. Nima bu? Dinamit. Shuni zajgalka bilan yo'qasanda, paxeni ichiga tiqasan, bitta portlaydi, katlavan tayyor bo'ladi. Yo'q. Ma tez tiq. Oldinga keking. Bo'ldi. Chotki! Zajgalka qani? Paxira tiqdim. Dinamit top keldingmi? Nima bo'ladi? Inangni yeri bo'ladi, qara, nima bo'lishini. Qara! Bizni uy nechinchi etaj? 34-etaj. 34-etajni kecha sotmaganmidi? 5 ta odamga sotdi. Mashka. Bu uylaringizni kadastri chiqdimi? Kadastr chiqdimi? Kadastr nima edi? Tilla menimcha. Yo'q, yerdan nima chiqsa sizlarniki degandingiz-ku, kadastr chiqsa bizniki bo'ladi.
Ey dada, bularingiz g'irt mashinnik-ku. Undan ko'ra Sergeli Qumarliqdagi Tavrabni olsangiz bo'lardi-ku shu uyni. Yonida aeroport bilan metro ham bor. Yo'q, ha, remonti ham tayyor, kadastri ham bor. Shundoq kirib yashardik dada. Oğlum pulum yetmedi. Dada, boshlang'ich 25-30% pulini to'laymiz. Yetmagan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib to'lab yurardik. Uyni ham nomingizga sirazi o'tkazib berardi. Nima bular oldu? Ciddi mi? Tavakkal, kadastr chiqdi-yu. Aka, kadastr olmaysizlarmi? Kadastr? Biz kadastr olmaymiz, tilla olamiz. Bizda kadastr bor edi-da. Oling. Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim bilasanmi? Kimni? Yulduz Usmonovani. Rostdan. To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shundan dadangmi? Komandir hujjatini bering, men shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz aka. Menga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Nodirjon. Nodirjon. Aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Lala. Bering, baxtli qilaman qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha dada, berib yuravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Hechkingiz. To'g'ri tushunyapsiz bu ahvolda. Hurmatli podполковник chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul keldingmi? Yana bir ishgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Qo'chay syomka qilmay, kim ichibdi qani ko'raylik. Voy. Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir! Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiqayda bo'lardi, yuring chiqarib yoqa. Shuppa. Hozir dadajon ozgina sabr qiling. O'g'il avazich kim? Dadani srochni operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladi. Alo komandir. Takdir bu, takdir. Qani kelindi bir ko'raylik qani. Emi ulan. Muncha chiroyli bo'ling. Parodalida onajon. Aytib qo'ying, kamida 1 yil xizmatimda qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman oyijon. Ana bu men o'xshamadimi nav? Sassig'imkan. Nima? Tappa. Ozgina sabr qil, adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab jug'in, ko'pirtirib jug'. Yangicha, men kirsa unga hol kiryapsiz. Hali hol zamon ko'tarsa-da. Hey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelinam endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Molni sir tiyapti. Yaqati ginomcha. Yaqati. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham katta-da, olib qoch olmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun Rani beraverni qilib tura oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tura olsang bo'lar ekan.
Qayerlarga olib boradi? istanbul, antaliya, bodrum, alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha paytda $1000 bo'ladigan turni hozir $400 olsang bo'ladi. Yana pulini borku bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'dan oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukur-ku. Mayli, tez ketaylik, iltimos ketaylik. Hey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimning kosasi. Aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman. Aytaman. Dunyo yukin qanday men aytaman. Zay, tebinga yo'bishda. Nima yoqadi senga? Rangi ro'ying yoqadi. Bespроводной endi figurang yoqadi. Keyin tirish turmushing yoqadi, endi uying yoqadi. Внутренний yoqadi, ichki uying yoqadi, qalbingdagi uy yoqadi. Pupsik, voy pupsik. Раз, два, три, четыре. Раз. Jattalashini ona. Menga qara. Qachon bo'ladi bu kiylar? Men ham shuni kutib o'tiraman. Tezroq bo'lsa uy qolardi bizga. Toshkentda uyimiz bo'lardi. Bir ish deb olmaysan-da. Mana shuni ber, nasmert bo'ladi. Ayjan dadajon, идите сюда ко мне, иди. Ne kelin behijolat, men raftem уже. Raftem. Tojikcha gapiryapsiz. Ha? Tojikcha gapiryapsiz. Мы пошел уже, пошел. Пупсик мой, ты меня любишь, да? Любишь. Пить. А это что? Это самогон. Самогон. Пейте. Пейте, асальчам. Что случилось? Bo'ldi. Uy meniki bo'ldi. Pam! Ya. Aldatu. Ben aktrisa bo'lganman. Yo'q, Baba Yaga. O'lmas Kashey. Tualetga ketmayapti. 5 sekund. 1 minut hozir. Qani kir, qani dog', barina olshundoq. Barina olshundoq. Mazza qilib vayin ko'rayotganingda reklama qo'yishadi. Hamma joyda shu bavi bo'lib ketdi. Tavba qildim. Пупсик. О, дорогой. Пупсик. Это то. Мама! Я приехали. Проституты меня. Это кто творог? Мой сынок. Это его дом. Спасибо, mama. Вот. Sen nima hind kinolarga o'xshab ovqatga kirib kelyapsan? Shuncha ishni men qildim-ku. Ты кто такой? Я твоя папа. Ты третий личности. Подожди. Ты третий личности. Подожди. Это дом мое. Дом мое, ё-моё. Хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv icharkanda biz desiradan qilib o'rganganmiz. La'sirda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelib bo'lgan ekanmiz. Guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Sen nega turing? Bitta plus qo'shmabsan-da, 18 plus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalar yaxshimiz ekan. Olib bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman men. Biz ham mana shu duxobkada tort pishirganmiz. Porsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimiji. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu, tandir yappa yangi, xo'pmi?
Ajrashaylik, ajrashib ketaylik. Nega? Mana mashinangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashogida-yu. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shuni to'g'riga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uyutib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgan bo'taloq. Biz bechora o'zida kulida yuvardik. Oppoq bo'lardi. Bog'xonada. Uningizning ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapti? Ovozini o'chiring deb turibsiz. Ona, Xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting. Keling. Labbay. O'shda o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar ayajon. Sen gurinchini bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan. Ajrashaylik. Bu yerda hamma ajrashadi. Bu yerda hamma ajrashadi. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya. Bir qo'limda onama, bir qo'limda ayolim. Shu qiliqmen. Shu go'likni puliga 1 kilo go'sht olib kelsang, qavurib yerdik, hammani og'zi tegardi. Hozir bu go'lik so'liydi, ana borda ana qo'yga berasan keyin. Qizilcha qilib yerdik, mazza qilib shu gulni puliga. Dada ketdik, taksi gaplashsin. Men bormayman. Nimaga? Shu taksini puliga 1/2 kilo dumba olsang, bilqillatib mantiq qilardik. Hey, 1 soatdan keyin tuvat huzurini ko'rasiz dummangizda. Avtobusda boramiz. Qolgan puliga dumba olamiz, piyozcha bilan o'zir ketadi. Sadaqa qilma menga, o'zing dumbang yo'q, yana aniq qilasan. Dumba yaxshi-da, dumbaga ukol qilyapti odamlar. Hey, o'g'lim, shaharga bir kelib qopsiz, konsertga betob bir kiraylik. Konsertga balo bormi? Uni puliga bitta qul olsak bo'lmaydimi? Endi go'shtni mazza qilib yerdik. Bu konsertning YouTube'ga chiqadi, tekinga ko'ramiz. Yur. Kelin, aptekadan nima dori olding? Haligi toksikoziga dori oldim. O'ldiribsiz. Shu dorini puliga 1 kilo jigar bilan charva olib qovursak, ana immunitetni ko'tarardi. Biz ham toksikoz edik, biz ham yer edik. Qornim ochidi demoqchi edim. Kulma, astag'firullah. Bugun seni kuning sevgilim. Nima qilyapsizlar, nima qilig'ingda bu yer? Kuning sevgilim. Nima qilganinlaring? Sizni sevaman, dada. Senma yo'l. Nima bu? Nima shuncha xarajat, shuncha pulni o'rniga? Hey dada, shoshmang. Tug'ilgan kuningizga Aziya Luxdan Turkiyaga sayohatga tur oldim. Oilaviy borib kelamiz. Joylar bolam. Shuni puliga bitta buqa olib, mazza qilib so'yib yesak bo'lmasmidi? Bo'ldi-da, dada. Qachongacha buqa olaylik, go'sht yeymiz deb umrimiz o'tib ketadi. O'zimiz uchun ham yashaylik. Men bu biletlarni Ranni Brannervoronni qilib olganman. Nimalar bilib bilsin-ne? Erta bron qilish degani. 31-martgacha Turkiyani Antaliya, Alaniya, Bodrum shaharlariga 50% skidkada tur sotishyapti. Keyin narxlar ko'tarilib ketadi. Eng zo'ri havo yo'llarida uchasiz. Malades, zo'r ish qilsan bolam. Qolgan 50% yoningda qoldimi? Mana yonimda turibdi. Shu pulga bitta qo'chqorni olib, Antaliyaga borib so'yib, shariklaridan go'shtdan deymas ekansiz, joyga berib zo'r chiqadi lekin. O'ldidan kelyapti, jishtirkiz. Ol, falokat. Assalomu alaykum dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Ayo, men deyman. Men dadasi. Salyonning salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Forillatmasdan hech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. 2 qo'lda sindir nonni.
Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chaplama kuchuk, chaplamang. O'qishdan nimaga to'ra olding? Uxlab qolibman. Almashtir. Sen nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon shuni stulchi ko'tarib kelibdi. Bor olib kel stolni. Yig'lama bo'ldi, jig'lama. Jilyapman. Qayda juribsan? Bola jig'layib yotibdi-ku. Lala ko'tayliklar olib keldim. Nima edi u? Bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taqinlik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki o'zim marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. Papalam, seni taktın yediknam. Gelik dedikte, vazildi payom. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? Uni yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'yman mukulasan. Tog'dan tushmas qor bo'ling. Yorib tashlasang shunday. Haligi adasi Ma, og'zing yo'q, bosh og'riyapti. Jim bo'lsang bo'ldi. buni yarmi ham yetardi bir umr jim yurishimga. Voy Shahnoz. Ko'ribsanmi? Yarashmaydi senga bunaqa telefonlar. Yo'q, men boshqa bering demayman, men shuni ishlataman. Senga bunaqa telefonlar chidamaydi. Senga bundan keyin faqat iPhone olib beraman. Ushla buni. Senga orzu bo'ladi bunaqa telefonlar. Qayerga ketyapsan? Oymakiga Qancha bo'lib borib kelganingga? sog'inib qolyaman-da, 15 kun. Hech qayerga borish yo'q. Bo'ldi, tamom. Onang bilan gaplashdim. Bizlar bilan kelib bir oy yashaylar. Onamga ketaman degan gapni ishlatma qayt. G'azabim ketirasan? G'azab shunaqa bo'lsa, bir nafratingizni ham ko'rish nasib qilsin-ey. Ma, rulga o'tir. Rulda nima qilaman? Senga oldin mashinangni qayerga bormoqchi bo'lsang, o'zing borib kel. Masalan, shopping bo'lib yuraymanmi? O'zing ayda. Bunaqa yer lotereyada ham tushmaydi-yu. Hey, Iskandar Buildingning mezbon loyihasidan 5 ta kvartira sotib olib, investitsiyaga. Qaraganda arendaga berib pulini yeb yotasan. Tembollar hammasini seni nomingga oldim. Voy nimaga? Ko'chaga haydab yubormasin deb endi sen qattiq gapirma, ko'nglingga qarab yurayman-da. Men bunisini ham ko'tara olmayman. Bu xotinning sabr qattiq surpriz qo'yargansiz, bu hushidan ketdi mana. Komada mana ko'rsatyapti, ko'ryapsizmi? Ey, xotin o'zingga kel. Tur. Tur. Tushimda shunaqa surprizlar qilib tashlabsiz. Ko'taramga ko'may uchib qolma. Ana, ko'rdingmi? Bunaqa surprizdan bu erkaklar xotiniga qiladi. Prosta sizlar ko'tara olmaysizlar-da. Adasi, biror bir yumshoqroq buxanka ham olaylik. To'xta, kreditlardan qutulaylik. Hali nasib bo'lsa patron bo'lamiz. Ay, gaz talon pul beryapti. Mana shuni o'tinda qayna. Ay, o tosh borku shunda ham yoradi mana. Voy qiling shuni ya. Nuqul siz bilan shunaqa janjal qilamiz. Jonimga tegdi. Shunday go'zal, shunday. Bu oilani baxtliligini qarang. Mazza qilib ko'chada aylanib yuribdi. Uf, hech bo'lmasa avtobusga ketaylik. O'zi 4 kilometr qoldi. Sog'lik yurish piyodaga foydali. Aka, ana qo'y so'yuvdik. Go'sht getirib berganda mazza qilib yeganmiz. Behruz amaking go'sht olib kelgan bizlarga vaqtiga. Hey, Shu pichoqlaringizni berib tursangiz, maydalar ovqat qilmoqchi edik-da. Ket ukajonsiz, bolta bilan o'zing uruldiraman hozir. adasi, odam qiynalib ketdi-ku. Qachongacha shunday yashaymiz? Odam charchab ketdi-ku. Sabr qil, qarzi bor odamni shirinlik yeyish mumkin emas deyilgan даже. Qutulaylik shu narsalardan. Hozir shirinlik mumkin emas dedim. Ber buni. 1000 so'mga bo'lsa ham sotamiz, kreditga to'layveramiz pulini. Kim u? Ey, kim bo'lsang ham bugun men uydan chiqmayman. Bugun kunim oilamga bag'ishlaganman. Assalomu alaykum. Kuyov, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, pochcha. Ona?
Assalomu alaykum. Kiringlar. Kiringlar. Bularjon meni bir balo qilib olib ketdi uydan. O'ylayman desam, xotini tug'ib desam farqi yo'q. Nimaga? Xotini qarindoshlari kelgan. Men sizni qarindoshlaringizni ajratmayman. Nima unaqa qilyapsiz? To'yimizga hali hech qancha bo'lmadi-ku, moslashganim yo'q. 1-2 yil o'tsin moslashib ketaman. Qanaqa o'tiraman onang oldiga. Ishlari chiqib qopti deb bu narsa deb ko'ndirman chiqib ketaygan, tillab beraman. Xo'p. Adasi, bo'lmasam do'konga chiqib kelinglar. Tamom. To'xtang, poch, hech narsa kerak emas. Ha, hamma narsa bor. O'tiring kuyojon. Ozgina gaplashaylik, ketamiz. Ko'ryapsiz-ku, oling tilingiz kerak emas. Sharmanda bo'lamiz hozir. iPhone 17 olib beraman. Aranjilasizlar. Salom, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Men bu dasturxon kirligini. Men yuvishga gel olib kelaman hozir. To'xtang, pochi, o'zimiz bilan har kun kirayotgan gelni ham olib keldik. Bu bilan kirlaringiz chotki yuvladi. Eng muhimi Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqariladi. Hadiyam vaqti dahshat. Endi har kun bilan kunora. Kir yuvamiz. Ha, mayli kuyov, boring, bir aylanib keling. Hali biz shu yerdamiz. Kelaman men. Oyi, ketkilari kelgani yo'q edi-yu, nima unaqa qildingiz? Og'zingni yopay, menga o'rgatasanmi? Luboy erkak 1-2 yil mana shunaqa uyaladi qaynonasidan. Keyin sekin o'rganib ketadi. Dadang ham shunaqa edi, qochardi ketardi. Tillayam iPhone ham yonimga qo'ydi. Haq qaynonamdan o'rgilay. Rahmatullo! Aka, choqiryapti seni. Sansiramaygina o'lgur. Tiling kesiladimi siz desang? Og'zingga naskim tiqaman hozir bari yumyapsan. Indin kelin kelsa uyalib qoladi bir tillik bo'lib. Oğlum to'ygacha bir oy borku ona. Ish qilib o'rganib qolmaginda. Sen ham bilib ishing qilaver, qayni? Assalomu alaykum. Rahmatga bor. Qaraysan, choqiryaptilar. O'chir ovozingni. Ko'chada bir tillik obro'y bormi yo'qmi? Shuni ham yo'q qildik. Basharasini bu zamonda shuni uzda. O'chir ho'kiz. Aka ko'chada bir oy kichkinalarni ham sizlatadi-ku. Ko'chada sher, uyda qo'yma deyman-da. Xo'p, yashang, baxtli bo'ling. O'zingcha sen ham uylanibsan-da? Aytdim, to'ydan keyin parod qilasan deb. Aka, bozorga ketaman, pul ber. Ay, tilingda tikon chiqqan siz deb aytdim-ku. Aka, pul ber, ring. Menga qarang, singlingiz sizni sansiraydimi? Buyuklar o'zi sizlanmaydi. Alisher Navoiy 1941-yilda tug'ilgan deyiladi. Tug'ilganlar deyilmaydi-ku. Amma menga ovqat so'z ber, menga ham so'z ber. Sansirama meni. O'zingga hurmat so'rayapman. So'z ber. Qaytar dunyo. Xotin, Nima bu? oshga solishga go'sht, Qanaqasiga? krediti bor shunaqa go'sht edi. Shunda kredit to'lab bo'lmagunimizcha bolta sho'rvachamizmi? Dadasi, uydagilarni ko'rishga ketyapmiz, magazinga bu narsa olishga kiramiz-a? Baribir qo'rqib olmaymiz-ku. Menga qara, krediti bor odam mehmonga borayotgan payt magazindan narsa sota olmaydi. Chipta ot yo'radi, tushgan mevalarni tatar terib olib, shuni olib boriladi. Ter davay, ber aka. Uydagi 1 litr sut bilan qattiq dem olsak bo'lar ekanda? Ya, uni ham sotib kreditga to'laymiz. Nima qilyapsan? Ha? Krediti bor odam enlik ming tiqmaydi. 2000 tiqadi. 1000 so'm suvga, 1000 so'm penaga. Shu kreditingizni to'lamasangiz nima bo'ladi? Pena tug'adi-da. O'sha penyasi bilan mashinangizni yuvsangiz bo'lmaydimi? Aqllilik qilma, 2000 tiq. Ana paketchalik quruq joylar ham qurib qolibdi. Kechqurun shundan damlaysan. Ana 4000 so'mga arzongina guruch olib. To'g'ri, guruchda ancha kichkina, lekin shakardan ancha katta. Simichka yo'q so'rading-ku, men yog'ini o'zing chiqarib ol. Qaytib kredit olsam kuchuk bo'lay. Xotin! Ha? Wow. Seryozni bir bachchaqli kuyov topdikmi deyman opangga. Xotinizga aytingmiz, tiksin. Tikkani yurunda. Yuvsin, sasib ketdik. Namuncha bachkanasiz, oyimlar seryozni kuyov deganlarida ishongan ekanman. Sani nima deb o'ylaydi oyimjon? Yig'lab siqilib o'tirgan bo'lsa-chi, ha? Namuncha yosh bolasiz. Dushmanni tormor qiling, olg'a. Laylaxon hayda, qo'yingni boqaman. Bo'rlarni hayda, kuchuklar yeydi. To'ydan oldin shunaqa bachkanaligingizni bilganimda umuman tegmasdim. Ish qilib qizim bechora rosa yalingandir, onamnikiga boraydi. Tez bu oyijonni oldiga tezroq bo'lish kerak. Oyijon shu quyib beradi. Tavba, hozir oyimlarnikida ham borib shunaqa bachkanalik qiladi. Ura, opam keldilar.
Salom meni adım Ağabek. Yürüydiler ülkelerim köçelerdə Mağadin. Bulardalar seriozniy. Ko'plab qilamagan kuyovda olibdi, tushundingmi? Yaxshimisiz kuyov, yaxshi keldinglarmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Senga seriozniy kuyov deb. Anosh. Qani olinglar. Pochchang seriozniy, asabi buzoq baqirmanglar. Mana erimni aytyapsizmi? Dadangni aytmayman-ku. Vermay серьезный, gapiring jidcha нежный. Ona qo'shni mahalla-ku yaxshi tanishadi sizni. Hay kuyov, turing siz o'ynang. Erkak kishi o'ynagani bu, o'lgani bu. Turavermang seryozni, gapiring jikchamizni, qo'ni qo'sh mahalla-ko'y hamma. Hay kuyov. Ko'chada po'lat alendar, uyda masxara ovoz. Turavermay серьезный, gapiring jidcha нежный. To'xta. Aytgacha uxlab molda semirganingni qara, mol. Yeb uxlaganingdan keyin ana shunday bo'ladi-da. Bu qorni yeyishdan emas, stressdan chiqadi. 30 ga kirganingga stress nima qiladi senda? Et tog'angga o'xshamay o'l. Tog'asiga nima qilibdi? Tog'a, endi siz 60 ga kirdingiz-da. Buni qarang, hali 30 ga kirmay qonnini qarang. Bu yoqqa kela. Nima bu? Unaqa krossovka qurisin deb qo'ydim. Sen kechasi yarim kechasi mana shu derazadan chiqib ketish uchun qo'ygansan. Men ham onamni xuddi shunaqa qilib aldardim. Bu ko'rgan-ku. Nima qilasan, onangni bunaqa eski stilda aldadi. Yangi usul o'ylab top. Ya? Yaxshi aldama. Ukangga telefon qil, kech qolyapti. Tog'a telefoningizni bering. O'zingniki qani? Yo'qotib qo'ydim telefonimni ona. Baloni yebsan iflos. Ana u kunda Real yutqazdi. O'shanda sinfdoshlaring yo jo'ralaring bilan sport o'ynagansan yutqazgansan. Hozir men senga ko'rsataman. Qayerdan bilaman buncha ma'lumotni? Men ham yutqizganman. Mo'ylovlarimga, sochlarimga chop tashlaganman. Dadang ham yutqizgan. Onang buni ko'rgan-ku. Yana nimaga eski stilda aldiysan? Tog'a, ana Nargiza degan sinfdoshingiz bor ekan-ku, o'sha kishining qizlarini yaxshi ko'rib qoldim-da. Moshina oldim dedim ham, yo'q dedi. Iskandar bildingdan 2 xonali kvartira oldim dedim ham, yo'q dedi. O baquvvat bilan uzoq yil mazza qilib yashaymiz kvartira desam ham, yo'q deyapti-da. Sani uncha puling yo'q edi-yu. Bosh to'lov qilib qolgan 5% bo'lib to'lashgan beryapti. O'shanga siz bilasiz-ku, qanaqa yolg'on gapirib bilsam, ilintirsam bo'ladi. Qaysi qizga qanaqa yolg'on gapirishni onang biladi. Menga ham onang o'rgatgan. Kirlaringizni yuvamasam nuqul nos chiqib qolar. Dadam sizni urmasin deb nuqul aybingizni bekitardim. Xudoga shukr. Jiyanlaringiz unday emas aka. Voy. Aka, boya boltani qayerga qo'yib o'dingiz? Yo'q. Rahm qilgan, ko'karmaydigan joyiga ur. Tog'a nima onamni aldab bo'lmaydi. Akasi iflos bo'lgan ayollar hammasini biladi. Kuyovjon, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Bu xolam o'z kuyovlar bilan gaplashaman deb egilib yerga kirib ketmasalar bo'laydi. Bo'pti, kuyov ketgandan keyin gaplasharmiz-a, qizim. Yozing yosh balo. Egilib gaplashgansiz, kuyovingizni ko'rsangiz o'lib qolayogandan yaxshi ko'rasiz deb o'ylayman. Men qayerdan yaxshi ko'raman? Shu qo'tir echkini. Mana sening o'ldim, kuydim degancha berdim-da, bo'lmasa kuchugimni ham bermasdim shunga. Uchirdimmi? Voy, uchiribman, Xudoga shukr. Amma jim turing. Qizim bilan gaplashyapman. Ha, qizim. Kuyov yaxshilarmi? Kasalmisiz? Bu parol bu. Eri yonda men bilishim kerak. Kuyovingiz ketgan, bemalol gapiravering. Qayerda yuribdi turq sovuq? Bizni xotin bilan ham qaynona shunday gaplashadimi? Mana qara, mana onangga telefon qil. Tinchlikmi? Gromkaga gaplash. Ha, qizim yaxshimisan? Oyijon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kuyov yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Parol bilan gaplashyapsizlar. Qanaqa parol dadasi? Hali topaman-ku. Avoy, yaxshimisiz? Oyi keyin gaplashamiz, hop. G'iybat qilib o'tiribsizlarmi? Yo'q, dadasi. Ana shunday tanolmasliging bilib turib, men petlichka qo'yib ketgandim. Bu HoloLens Lark A1 petlichkasi ovozing shunaqa tiniq yozadi. Yosh bloger va o'z blogini yuritmoqchi bo'lganlar uchun eng zo'r ovoz yozish uskunasi. Oshqozonning o'branchimsa nima qilasan? Dadasi, oshqozon nima bo'lsa bo'lsin. Ajrashib ketmaylik. Zapisda telefon yaqinlik-ku, ma. Buni ham yut. Ona, hayda yursan. Etayin, tog'arami teshding? O'ziz otdingiz-ku. Kechga qo'llan onam yana uradilar. Yoningda biz ham kiramiz, bizdan uyalib urmasalar kerak.
O'zlaringcha Superman bo'lasanlar? Sen ne urmading? Menga zakasnoy tayyor bo'lyapti. Qo'ydaq begu. Ana aytdim-ku. Labay onajon. Jonim bolam, ke. Ne otang kimyapti? Otang kelmasalar meni urasizmi? Bo'ray bo'lmasa. Ona kelmadi-ku uchrashuvga. Sen o'tirasanmi yo'qmi? Ha, kelakda sabr qil. Baxtli bo'ling. Bo'ladi, kelin. Pultni ber-da. Ha? Choy damlab kelay. Ona nima bo'rillatib so'kmadi? Mana kelinni olibda yo'q, obringni ham tushirmay dedim. Niqsang bo'lasanmi? Voy, bunda is bo'lib ketibdi. Ana shu qo'lim yetmayapti-da. Shuni o'zing olib bergin. Bering, ol. Kelin, siz ovqat qiling. Xo'p, mayli. Yo, uylan birinchi yig'ishtirsin. Uylan yig'ishtir davay. Yo, nimaga asabimni o'ynab ha? Ana oshxonani bilan to'g'rilab qo'ysang bo'lar-ku. Ha, yo, birinchi parketlarni qilib olay. Ana shu kaltaga senga lol qilyapti. Mana uni ishlab berasan. Mana ishtoning tushib ketmaydi. Triko bilan remin taqmaydi-ku. Mayli kelinjon, uydagilaringizga salom ayting. Xo'p. Ha, kelin. Ko'chada yomg'ir ekan, qaytdim. Xudoga shukr. Xotin kelib kaltakdan qutuldim. Yo'q, onangni indiraman. Yo'q. To'xta. Hazillashasan men bilan. Ha, echki, yo'q. Men ham qor o'ynayman. Nimaga yupqa kiyindim? Uyga ketasiz. Aka, nima onam ukam ko'cha qo'ymaydilar? O qiz boladay, tegman nozik. Voy, sen ikkalang buzg'unchi. Qor o'ynamoqchi bo'lsang, tomga chiqda qorni kura. Ona, nima uchun meni asramaysiz? Katta farzand faqat onani qornida asraladi. Chiqqandan keyin o'zi biladi, o'z kunini o'zi ko'radi. Sen ma kirdi-yu, sen o'ra qol, sabzini ko'm. Hay, chiqma dedim undan. O'rin muzlab ketdi bolam, qara. Hozir chiqdim-ku ona. Senga nima kerak shu ishlar? Hozir bir bochka suv olamiz, qaytamiz. To'xta, yo'q. Men qiz bolam, bu qiz bolami? Qizdan ham uncha asramaylar. Ketdik. Ona, men ketdim. Hey, yo'qol. Ona nimaga men o'rantirib kiyintirib qo'yaverasiz? Voy bolam, sen meni shikalatimsan. Seni qog'ozga o'rab, avaylab asrashim kerak. U parvarda. Uni choyga solib, erisa ham ichib olsang bo'ladi. Mana spичка, sam zo'r ekan-a? Ha, biron golda bu. Zo'r. Ukamga ham olib boraman hozir. Sen ukang bormi? Ha, prosta uydan chiqmaydi-da u. Lekin ta'mi zo'r ekan. Конечно, agar magazin olsang, mana shu biron goldan olib sot. Narxi ham ancha hamyonbop. Zo'r foyda qoladi. Butun respublika bo'yicha yetkazib ham beradi. Ona, kurtkam hech uxlamayapman. Men seni asrashim kerak. Akang uylanib chiqib ketadi. Opangni yerga berib yuboramiz. Sen meni merosxo'rimsan bolam. Yo'q. Rahmat, ona, billi, biz keraksiz odam ekanmiz-da bir. Voy, bolam. Baribir yaxshi ko'rasiz, ona yiqilmasin dediz-a. Yiqilsang yiqilaver. Ukangni ustiga yiqilma dedim, yo'q-a? Bir yordamchi kelsa-yu shu qo'limdan ishlarimni olsa-da. Boshlan. Senga gapiryapman, mishkol durmi? Reaksiya ham bildirmaysan, ha? Ketdim. Qara, bir narsa desang qochadi. Ya, yoshi o'tgan aka uylanmasang, dasturxon boshiga to'g'ri ovqat ham yeyolmaysan, ha? Nima qilyapsiz? Ona senmas-ku bu. Tozalayapman. Ha, kechqurun singlim tozalash ishga ketgan paytim. Nima tozalashim kerak ekan? Hoy, singil bo'lsa ham akasini xonasiga kirmaydi kechqurun. Xotining bo'lganda o'zi tozalab qo'yar edi. Hey, to'xta. Bugun qarindoshlarda tug'ilgan kun bo'lyapti. Endi seni chaqirdim. Rahmat. Hayotga bormayman bu yoqqa. Butun dunyoni siyosat qolib, meni g'iybatim bo'ladi. Qachon uylanasan? Hey, to'xta. Qayerga ketyapsan? Dugonalar bilan yana. Akangni ham olib ket. Men nima qilaman bu bilan? Ko'rsat. Bu dunyo faqat futbol, kontrdan iborat emasligini ko'rsat. Dugonalaring bilan tanishtir. Ketasizmi aka? Masalan, dugonalaring bilan parkka borib bat tutamanmi? Ona, uylanaman, o'shani men bilib turibman. Tezroq ana Yevroziya Motorsdan bitta mashina olib olaygan. Agar olsam, sen uylanaman. Kaklar, boshlang'ich 30% to'layman, bo'lib qolgan 5% to'lab yurayman. Yoki Jizzax BYDdan BYD bo'lsa o'raymi? Hozir zapravka o'chirib, tur balovat qilgandan ko'ra elektromobil bo'lsa o'raydim. Menga uylan, keyin bilganingni qil. Hey! Ishing hal bo'ldi bolam. Nima bo'ldi? His ko'ndi. Vani qo'yib, uy deganda quloqdagi paxtalar o'nlik. Tamam, onangiz hal bo'ldimi? Qachongacha yurasan mana shuna qilib, ha? Ha, o'zlariga gapiring. Hey, uni ishi hal bo'ldi. Sen qachon uylanasan, ha?
Qutbildim. Tog'a shashlik pishirib berasizmi? Albatta pishirib beraman. Qani ichkari kirgin. Ahmoq. Salom beradi tog'aga birinchi. Birinchi shashlik bersinlar. Bo'lmasam o'zingga mos ketib o'tishama. Agrotlarni chop. Shashlik yemayman o'lay. Tog'a yer chopib bo'ldim. Yaxshi. Mollarni tagini tozala. Va shashlikchi. Hoppa, bor ishni qil. Shashlik yeymiz keyin. Mana yashamadi. Tog'am kelsa o'ldiradi. Bilgansiz tog'a. Tog'a tuxum-tuxumdi. Davay, o'tlarni o'r. Itammanchalik yugurmasa kerak. Betonni qori, xo'rozlarga qara. Shiferni qoqib qo'y. Itga ovqatini ber. Hamma ishlarni bo'ldim. Endi shashlik yeymizmi? Davay, shashliklarni sixlagin. Shashlik tayyor emasmi? Hozir qilsang tayyor bo'ladimi? Nechta shashlik chiqadi bundan? Kichkinaroq qil, 3 ta qil. Ha. Zato shashlik yeymiz. Tog'a pishdi. Ha, tog'a. Al. Ana piyoz. Men sizga yer yetolmayman. Nimaga? Siz meni to'g'ri tushuning. Men sizni to'g'ri tushundim. Yaxshi qoling, sog' qoling, uydagilarga salom. Yo bu qizlar borgan sari to'poy bo'lib ketyapti. Yoki bu yigit meni ko'zimga Leonardo Oktyabro bo'lib ko'rinyaptimi? Bugun hisobidan 831 ham hal bo'lmadi. 32 ga ketdi. Chota bu yerda nimadir gap bor. Uyi, mashinasi o'zini bizneslari bor bolamanga suv chiqib qo'yadi deb vaqti o'ylamagandim. Flashni oling opa. Yo'q, kerak emas flashning. Opa, hech bo'lmasa yordam qiling. Ma, flashning ham kerak emas, bor, yo'qol. Ming bor uzr, sizga vaqti tegolmayman. Menga to'g'ri kelmaydi, boshimni tillasam ham sizga tegolmayman. Ha, bitginangni olgir. Sani deb men hech narsani eshita olmadim, bilasan. Sani deb. Sizni Iskandar buildingdan eshitdingiz bormi? Ha? Bo'lib to'lashga oldingizmi? Yo'q, ularda bo'lib to'lash usuli ham bor ekan, lekin men naqd oldim. Bittasi yashashga, bittasi investitsiyaga. Dalchi. Menga shunday pullari ko'p biznesmen bola sochib qo'yadi deb o'ylamagandim. Oyi, hozir bitta joydaman. Sal turib telefon qilaman, xo'pmi? Yo'q, sog' bo'ling, men sizga tega olmayman. Voy, ina, nimaga telefon qilasiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ana 3 ta qiz bor-ku, uchalasini ham ko'zi ko'r bo'ladi. Hali zo'r bo'lmaganda Shunday. Xullas, siz ham yoshingiz bir joyga borib qolgan, meniki ham. Bo'ladigan bo'lsa to'yda bosib yuboraylik. Davay, mana. Taqing o'zingni. Kichkinagina savolchada, u qizlar qaysi gapingizdan keyin ketib qolyapti? O'zi ketib qolyapti. 4 ta opa-singlim bor desam, Qo'lingizni oching. Mana. Och qornim, tinch qulog'im. Amin. Baxtli bo'ling.